1979 yilgi islom inqilobidan keyin xotin-qizlarning erkaklar o'ynaydigan stadionlarga borishi man qilingandi. Bundan dunyo xabar topishiga sabab 29 yashar Sahar Xudoyoriy bo'ldi. Saharni erkak kiyimida stadionga o'yin tomosha qilishga borgani uchun mahkamaga tortishgandi. U mahkama qarshisida o'ziga o't qo'ydi. Bir haftadan keyin Sahar jon berdi. FIFA'ning ta'lim va ijtimoiy mas'uliyat bo'limi rahbari Joyce Cook'ning aytishicha, Iron mulozimlari ayollarga futbol o'yinlarini tomosha qilish ruxsatini beryapmiz deb va'da qilishgan. Biz bu masalada qat'iy mavqedamiz. Barcha Iron ayollari futbol o'yinlarini tomosha qilish huquqiga ega bo'lishlari lozim. Ammo Iron milliy jamoasi kapitani Masud Sojayining singlisi Maryam Sojayiga ko'ra, biz FIFAga yillarki xat yozib kelamiz. Agar ular bunga jiddiy qarashganda edi, bechora qiz hali ham hayot bo'lardi. Ayrimlar erkaklar uchun 75 ming, ayollarga esa 3 ming chipta sotish me'yorini tanqid qilishmoqda. Ba'zi xabarlarga ko'ra, 100 ming kishi sig'adigan Ozodiy stadionida ayol ishqibozlardan talab katta. Shunga qaramay, so'nggi qadam ahamiyatga molikdir.